Assalomu alaykum, apparat forumi Sardorbek kanali obunachilari. Mana bugun yana xudo xohlasa Farg'ona viloyati So'x tumanidan akalarimiz tashrif buyurishdi. Eng qizig'i, telefon ham qilmay, lokatsiya ham so'ramay o'zlari topib kelishibdi. Shu yerga biz qoyil qoldik. Alloh rozi bo'lsin. Xudo xohlasa bu akalarimizga Andeli firmasidan 15 talik 110 dan ko'taradigan avtolatorimiz va Allegro Sar yangi chiqqan o'shaligi Aser 5400 ustitridan qilib berdik. Inshaalloh xudo xohlasa akalarimizga buyurib nasib qilsin. Xudo xohlasa mana tashrif buyurishdi aka. Bir keldinglar, do'kon haqida qanaqangi fikrdasizlar? Zo'r ekan. Zo'rmi? Yoqdimi narsalar? Xudo xohlasa inshaalloh. Apparatlar hammasi zo'r. Hamma narsa bor. Xudo xohlasa yana qanaqangi xizmatlar bo'lsa, bexijolat kelaverasizlar. Akalarimizga ham buyurib nasib qilsin. Andeli 15 talik 110 dan ko'taradigan avtolatorimizni 235 dollarga va Allegro Sar o'sha Aser 5400 litrimizni 480 dollarga qilib berdik. Undan tashqari o'sha bonus mikrofonlarni qo'shib berdik inshaalloh. Kabellar va mana buni montajlarigacha qilib berdik. Inshaalloh akalarimizga buyurib nasib qilsin. Yaxshilikda ko'rishaylik. Bizni qo'llab-quvvatlab turgan obunachilarimizga kattakon rahmat deb qolamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.